biza berishimiz kerak mijozni og'rig'iga yechim nima og'riq bor mijozda misol uchun mijozda bor og'riq mana onalar o'tiribdi otalar o'tiribdi man do'konga kiraman man birinchi shubhalanan narsa nima material ushlab ko'raman material ushlab ko'ramanda bu yaxshi yomon deymi nimaga man olganmdan keyin bitta stirkadan keyin yo' davdalash chiqish kerak emas to'g'rimi agar siz misol tariqasida kreativku misol tariqasida ikkita stend qo'yib qo'ysangiz devorgada mana mana bu yerda oddiy kiyim uchinchi stirkadan keyin mana ana bu besh o'ntasini qo'yib qo'ying kerak bo'lsa birinchi stirkadan keyin ahvol ikkinchidan keyin beshinchidan keyin o'ninchidan keyin ahvol qo'yib ko'ringda oddiy narsani o'zingizni maqsodingizni qo'ying birinchidan o'ninchi стиркаada birinchi agar shundoq ko'rsatsangiz mana qarang o'ninchi stиrkada ham yangidek turibdi nima qilasiz qo'shnidan olasizmi kimdan olasiz yo'q misol agar sizni og'rig'ingiz sifat bo'lsa stirkadan keyin buzilmaslik bo'lsa agar sizni og'rig'ingiz boshqa narsa bo'lsa demak boshqa narsa bilan sizni sotaman misol uchun mana dubayda yaqinda bir tadbirkorlar bilan bordik milliard klubi tadbirkorlar bilan borgandik bitta do'konga kiryapmiz o'yinchoq ochish tadbirkor bor lega magaziniga kiryapmiz o'sha o'yinchoqlarni ko'rishga qarab yig'lab yubordi bechora -e. de chunki man kilolab sotar ekanman o'yichog'imni plastmassa sotar ekanman bular mana bu kichkina narsani yigirma dollarga sotyapti endi hamma joyda hamma tomondan emotsiya beryapti bolalarga shundoq olgan narsasiga ustiga o'zini otini yozdirib berishga imkoniyat beryapti uch d printerlar qo'yib qo'ygan de emotsiya sotyapti hamma joy chiroyli chiroyli nimala chiroylar qilib qo'ygan har xil tomondan unaqasi u tomonhan bu tomondan ham bo'lyapti o'yinchoqlar buyerda turibdi narxini o'rganyapmiz ellik metr nariroqga boryapmiz к xuddi shunga o'xshagan kichkina magazincha qilib qo'ygan aralash o'sha lega sotyapti o'ttiz foiz arzon o'ttiz foiz arzonni hech kim olmayapti nari yoqda ochеred turibdio'sha o'sha narsa bitta narsa o'sha lega o'sha lega nimagaemotsiya eмоtsiya brenddaham emas yana bitta misol keltiraman yo mana emotsiyanar yana bitta misol keltiraman misol mana manabi malayziyadamiz как раз nima bilan borgandik infaktor bilan borguandik bir yigirmata yigirma beshta tadbirkor ekskursiya olib yuribdi avtobus olib yuribdida и ekskursiovod aytyapti xohlasanglar shokolad muzeyi bor olib kiraman deyapti u qiziqu shokolad muzeyi davay olib kir deyapmiz to'xtayapti olib kiryapti bitta uy bir qavatli uy kichkinagida kirishda o'sha shokolad nimana qilinadi anai kakos bo'lar nimasi bo'lar ekan kakao bo'lar ekan o'sha kakaoni daraxtni ikib qo'ygan mana mana bu shokolad qilinadi deyapti kirishda уже eмоци beryapti mana bu narsani oliadi hamma shokoladda deyapti shundoq kiryapmiz oddiy do'kon oddiy do'kon lekin har to'rt besh metr qizlar turibdi shokolad yediryapti mana buni yeb ko'ring buni yeb ko'ring buni yeb ko'ring assortimnt zo'r sifati ham zo'r lekin narxlar ham qimmat и har bitta kirganimizda bizaga nima beryapti bejik beryapti bo'ynimizga taqib kiryapmiz xullas bir yigirmata yigirma beshta odam bo'lsa hamma mayda chuyda narsa olyapti uoli buoi bu q endi olib sotib olib chiqib ketyapmiz avtobusga o'tiryapmiz sh hasan aka husan akalar manga so'z beryapti alisher aka endi yani sizga galma gallar gapirib ketayotgan как раз man do'kondan chiqqandan keyin manga mikrofon berishdi avtobusda gapirib ketyapman man aytyapman hozir nimaga ahamiyat berdinglar deyapman de, yo shokolad oldi muzeyga kirdi muzey emas oddiy yana bir bor do'kon bular hozir bizga muzey deb sotib g'oyani kiryapmiz har bittamiz nimadir olib chiqi man bir yuz dollarlik narsa oldim ana bu yerda uch yuz dollarli narsalar oli chiqib ketgan bolalar bor de so'radim kim kichkina so'rovnoma qilamiz dedim давайте dedim anaqa so'rovnoma kim pulli oldi oldishundoq hisoblab chiqyapmiz to'rt mingmi besh ming dollarlik narsa olib chiqdi bitta avtobus bitta kirishdida aytyapman nimaga ahamiyat berdinglar desam hech kim ko'rmabdi ham ahamiyat ham bermabdi man aytdim bejiklarga ahamiyat berdinglarmi nima bo'ldi bejik bejikda ekskursovodni idsi yozilgan nomeri beyjikka qachon topshiramiz kassada to'layotgan topshirarmiz ya'ni kassir bilishi kerak kimga keshbek berish tushunyapsizlarmi bizadan oldin ham ekskursiya yuribdi bizadan keyin ham gruppalar kirib kelyapti ekskursiya ekskursiyvodlar mana muzeyga olib kir pul qilyapti nima sotyopti ular shokolad sotyaptimi oddiy shokolad yo to'g'ri sifati yomon emas lekin zo'r hammadan zo'r deb aytmayman просто emotsiya har xil har xil shokoladni bitta zvod proсто do'kon qurib qo'ygan фирмеыy do'kon qilib qo'ygan o'zini shkoladini tur firmalar bilan kelishib sotib o'tiribdi ya'ni u shokolad sotmayapti umaa sotyapti u emotsiya sotyapti tushunyapsizlarmi ya'ni biz o'ylashimiz kerak bizada berayotgan molimizni orqasida nima turibdi degan savolga javob berishimiz kerak